Aziz bizning kuzatuvchilarimiz, Gagarina ko'chasi va Mirzo Ulug'bek ko'chasining perikroskasi, ya'ni bog' shamolda yo'lning ustidan ikkinchi qatorda joylashgan ikkinchi etajda 4 xonali 120 kvadrat katta kvartira izlab yurganlar diqqatiga idealniy kvartiramizni sizga tanishtirib o'tamiz. Marhamat. Aziz kuzatuvchilarimiz, bu yer bizning mehmonxonamiz bo'lyapti. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu yerda miyaqki uголок qilganlar bemalol barcha mehmonlaringiz sig'adigan kattagina miyaqki uголок. Mana ikkita qo'shimchasi bu yerda turibdi. Oynalarimiz tashqari tarafdan quyosh nuri tushadi. Chiroyli mana shunaqa ikki qavatli hozirgi vaqtda qilinadigan pardalardan qilingan, ovoz umuman o'tmaydi. Yo'lning ustidan ikkinchi qatorda yorug' stilda remont bo'lgan. Bitovoy texnikasidan mana televizori va konditsioner uchun joyni qoldirib o'tib ketganlar. Koridorimiz mana. Kiraverish eshigi kattagina holga o'xshaydigan koridor, bitta, ikkita, uchta katta lustra qo'yilgan. Bu yerni mana mehmonxonani oldida bitta mehmonlar yotoqxonasi qilsangiz ham bo'ladi. Pollar to'pli pol bo'lgan, plus kim agar xohlasa keyinchalik mana bu yerda oynamizning tagida radiator uchun joyni turbalarni qoldirib o'tib ketganlar. Kollektori bu yerda joylashtirilgan. Mana bu yer to'liq kafel qilingan, sanuzellarimiz va oshxonamiz kafel bo'lgan. Qolgan joylar laminat. Bu yer kattalarga mo'ljallangan yotoqxona, spalni mebellarni to'liq qilingan. Mana balkon qismi yopilgan va balkon qismining uchlari kafel qilingan, kafeldan tashqari qismida laminat qilingan. Uchlarini terlaganda laminat ishmasligi uchun. Bu yerda esa kattagina radiator qo'yilgan. Tashqaridan hammasida oynasi bor. Shunaqa ajoyib katta kvartira izlab yurganlarga yana ustiga nima? Shaharning markazidan sanuzellar razdelniy. Sanuzelni ko'ryapsiz. Ariston uchun joyni qoldirib o'tib ketganlar. Mana bu yerda ham sushelkalari. Mana ajoyib mana shunaqa kabina. Tak, mana bu yerda esa bolalaringiz uchun yotoqxona. 2,5 emas, 3 ga 5 mi, 6 mi shunaqa kattagina detskiy komnata bo'ladi. Bemalol o'ynashga ham, dars qilishga ham, yotib dam olishga ham joyi bor. Bu yerda oshxonamiz, xolodilnik, stiralka, kuxonniy mebel, kotel shu yerda turibdi. Mana bu yerda o'tirib bemalol ovqatlansa bo'ladi. Ko'ryapsiz, mana shu yerda yana alohida joy qolgan, bir-biriga xalaqit bermaydi ishlagan vaqtingizda. Bemalol aloqaga chiqinglar, YouTube kanalimizda kommentariyalarni qo'yinglar, qanday kvartiralar sizlarga muhim hozirgi vaqtda izlanayotganlar, o'shanga qarab izlaymiz. Kommentariyada 2 xona, 3 xona, 4 xona qoldirganlaringizga qarab. Bu kvartiramiz 4 xona, ikkinchi qavatda 120 kvadrat, 124 mingga narx qilinyapti. Zolotoy etajlarda bo'lyapti, kirpichli novostroykada.